O'zbek film taqdim etadi. O'g'rini qaroqchi urdi filmida. Ey yigit. Nabbe, sen kimsan? O'g'rimi? Nima? Sen o'zing kimsan? Men qaroqchiman. Mana O'zbekistonga yarasha kitob, mana kurtka yaratibdi mana. Bolalarga emsitdi. Kel, tukuchasan emas, kelmasan o'zingdan ko'r. 1 2 3 Tushunmadim, bo'lsa davom etaman. 4 5 6 527 528 529 530 22526 22527 22528 30 000 yetvoralmadi yo du Hayz murabbu yuzi nas utrabu mimo poli Yore Karada och qolib yotibdi. Enasi yo'qotsang bo'lmaydi bir yotishni qara erkalanib. Sen odam bo'lmaysan sen.
Sen malsın sen. Eşekke okşamadın şimdi kara. Вы все говно! Мы все говно! Говно должно говорить громче! Мы говно! Инстаграмда бармысыз? Ха, барма. Телеграмда? Барма. Фейсбук? Барма. Скайп? Барма. Тиндер? Барма. Одноклассники? Ха, барма. Имо? Барма. Ибо хайодачи? Шынақа еңгісі ашылдымы? Бойт. Shaharni jinnicha xulqatvor epidemiyasi dahshatga soldi. Yovvoyi, qiziqqon, telba. Bu odamlarning o'zi kim? Ey odamzod, o'zingni taniyapsanmi shqilib? Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mehribon mani muxlislarim. Hammadan hozirgi bo'lgan hodisa uchun uzr so'ramoqchiman. Hayot unaqa bola emas bizi. Normalni bola bizi, hech kim bilan talashmaymiz. Ammo qornim ochgan paytda juda ham asabiylashadigan odatim bor. Polo o'zimizdan chiqib qoldi. Yaxshi. Yaxshimisizlar bolalar? Qalaysan? Ye, sen sho? Nima gap tuzumsan? Orif, yaxshimisan? Tinchma. Nima gapdi? Orifga ham chaqish o'rgatdilaringmi? Nima bo'pti, chaqsi chaqdi-da erkak kishi. Orif, sen yaxshi bola edingmi o'rta? Menga qaragan qo'ya qolgan edi, sen ham hozir emas. Mashinasi deb ota-onangni pullarini ketkizasanlar. Sigaret donasi 500 so'm bo'lsa, bir kunda 2000, bir oyda 60000, bir yilda 720 ming pullaring ketadi. Matematik uyinga borib qilasan matematikani. Bora qo'y endi. Bor, shatda o'yna. Chetel madaniyatchilarga yomon ta'sir qilibdi. Bora qo'y. Amilli bola. To'g'ri aytdi. Krutoy bolalarmish. O'zimizni milliychiligimizdan qo'ymasam. Nima qilaman? Kuniga 2000 dan pulimni ketkazib. Nisim, bir hafta yetadi.干嘛？